Hammalarga assalomu alaykum do'stlar. Yana men Abduqodir. Do'stlar, mana Qozog'istonda yana qor yog'di. Qor 16-fevral. Oxirgi marta qachon qor yoqqanini kanalimga kirib ko'rib olsanglar bo'ladi. Dekabrda yoqqan. Qor bilan nima keldi aytaymi? Shunaqangi sovuq keldi. Ishonavringlar. Ishonmasanglar dokazatga beraman. Qaranglar. Mana shu bir fasl dedi. Mana ko'ryapsizlar. Hech qanaqangi fake yoki nima qilmayman. Bir pasda muz dedi. Qarab turasizlar. Hali aytadi. U video uzun bo'lib ketishi mumkin. Hozir 2:11 dedi. Do'stlar, buni ko'rsatishimdan avval obuna bo'lib qo'yinglar. Do'stlar, qaranglar. Ozgina vaqt ichida mana shu qaranglar. Oradan hech qanaqa vaqt o'tmadi. Shu vaqt ichida mana qarang. Muzlayotgan. Sovuq keldi do'stlar, sovuq fevralda.